Assalomu alaykum. Men ismim Qudoyberjon Xushnatbek. Hozirda Data Gitist loyihasining web-test tayyorlash kursiga qatnashaman. Bizning o'qituvchimiz Dilshod Abdullayev bo'ladi va bizga 2 haftadan buyon o'rgatgan narsalardan foydalanib sizlarga sayt yaratib ko'rsataman. Saytimiz 1 soat ichida tayyor bo'ldi. Bu saytimiz HTML'da foydalanilgan va bu saytimiz ovqatlarni dasturxonga qilishda katta yordam ko'rsatadi va uyda o'tirib karantin vaqtlarida yoki boshqa vaqtlarda o'zingiz dasturxonga qilishingiz mumkin. Hozir sizlarga bu saytni tushuntirib o'taman. Bu Manga restoranining veb-saytlaridan biri bo'lib va Manga restoran ustidan bir marta bosganimizda uning yana bir saytlariga ham o'tganini guvohi bo'lamiz. Va yana bir so'zlardan biri, ya'ni bu yerda ustozimning ismi va mana shu Data Kids deb yozilgan so'zlar va Data Kids 301 bizning kursimizning nomi va bizning mohir oshpazlar deb yozilgan o'zimizga yoqqan, ya'ni dasturxonga qilmoqchi bo'lgan ovqatimiz tanlaymiz. Masalan, pizza va uning narxlari ham yozilgan. Agar bilmasdan bosib yuborsangiz, mana bittasi o'chib ketadi. Ya'ni agar ikkita buyurtma qilmoqchi bo'lsangiz, addini qilib buyurtma zakaz qilinadi. Va yana bir nimasi, ya'ni manzilingiz, mana bu yerda ustozimning ismi yozilgan va uni unga o'zimning ismimni yozmoqchi bo'lsam, bu o'chib ketadi. Va mana bu yerda raqam yozilgan 998 va plus belgisini bosganimda ham yoki 98 hammasi raqamlardan birini bosganimda u o'chib ketadi va manzilimizga o'zimizni ko'chamiz va uyimizning raqamini yozib Urganch degan yerni ustini bossak, mana bu yerdan o'zimiz yashaydigan tumanni belgilab olamiz. Masalan, Xiva men yashaydigan tuman va shu yerdan manzilimni kiritaman va ismimni ham shu yerga kirita olaman. Mana azizlar, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan veb-saytim shulardan iborat edi va kelajakda bundan katta saytlarni sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Mana qadrli do'stlar, o'zlaringiz guvohi bo'ldingizlar, o'quvchimiz Hikmatbek hali maktab o'quvchisi bo'lishiga qaramasdan, hali kattalar tushunishi qiyin bo'lgan narsalarni 1 soat ichida amalga oshirib turibdilar. O'zi veb dasturlashga kirish uchun eng optimal vaqt bu bolalik davri hisoblanadi, ya'ni maktab yoshidagi bolalar. Na Hikmatbek to'g'ri tanlovni qabul qilgan, sizlar ham to'g'ri tanlov qabul qilinglar va farzandlaringizni IT kasblarini, kelajak kasblarini yo'naltiringlar. Biz sizlarni Data o'quv markazimizda kutamiz.